Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum bozor va biznes kanalining hurmatli obunachilari va kanalimiz mehmonlari. Bugun hafta kuniga shanba, 17 sentyabr 2022 yil. Bugungi videomizda biogomiz bor ekan, sotiladigan, kimgadir qiziq bo'lsa, undan tashqari Kaliforniya qizil yomg'ir chuvachanglari ham bor ekan, sotiladi ekan. Hammasi hurmatli obunachilar. Biogomizga keladigan bo'lsa, manzillari Farg'ona viloyati, Bog'dod tumani. Cho'l Mirza Hamdam qishlog'idan bo'ladi. Lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz, telefon raqamlarini sallohaga qo'yib qo'yamiz, yana ham to'liqroq ma'lumot olish uchun. Hurmatli obunachilar, mana biogomiz hozir elashib qo'yibdi, mana qorayib, chiroyli bo'lib, zo'r bo'lib turibdi. Buni foydali tomoni tabiiy o'g'it-da, shundaymi? Tabiiy o'g'it, nima deydi, chanqa sun'iy bas, o'sha go'ngda chuvalchanglar qayta ishlangan mana. Xudo xolosa shu narsani o'sha hosilga sosa, ya'ni ko'chatlarga, pomidor ko'chat, qalampir shunga o'xshagan nimalarga sosa barakali bo'ladi, yaxshi meva qiladi, xudo xolosa. Buni klass qanchadan bo'lyapti, kin aka? 1.5 mingdan bo'lyapti. 1.5 mingdan mana shu holati tortib berasizlar. Tortib berishi 1.5 mingdan sotishyapti ekan. Ko'proq olsa shu kelishtirib beriladi, keyin shu Bog'dod tumani bo'yicha ham dastavka qilib berishadi ekan. Ko'proq olsa boshqa viloyatlarga, boshqa tumanlarga olishiga qarab turib kelishiladi ekan. Hurmatli obunachilar, mana xolosalaring biogomiz xolosalar chuvalchanglarni ham hozir ko'rsatib o'tamiz. Mana bu yerda mana qoplab qo'yibdi, tayyorlari bor ekan. Buni qanaqa qoplagansiz, yengil bo'lib ketmaydimi ish qilib? Salofan qopdan. Ha, birinchi bo'lib salofan qopga solingan, undan keyin qopga nima qilib tushunarli tayyorlashib qo'yishibdi. Bular ham o'sha 1.5 ming so'mdan kilosi. Bitta qop necha kilo chiqadi? 40 kilo chiqadi. Bitta qop 35 kilo bilan 40 kiloni orasida qoplashlarga qarab turib. 3 kilo ham bor, shunaqa. Ha, shuni o'rtasida ekanda. Necha tonna, qancha bor sizda tayyori? Bu yerda 5 tonnacha bor. 5 tonnacha bor sizda tayyor biogomiz. Tayyor biogomiz 5 tonnacha bor ekan. Agar bitta joyga olaman desa, yo'lida qilib beriladi hammasi. Yo'lida qilib beriladi ekan, hurmatli obunachilar. Mana hozir elashyapti ham, hali tugatishgani yo'q ekan. Mana hozir cho'lchanglarni ko'rsatamiz. Ular ham sotiladi, hurmatli obunachilar. Mana hurmatli obunachilar, Kaliforniya qizil yomg'ir cho'lchangi shu yerda ekan. Bundan tashqari tarnifda tashqarilarda ham bor ekan. Ustiga endi bular masalan bir ochib ko'rsatingchi, bir nimasini ko'ray buni. Qanaqangi holatda. Ochib ko'rsatadigan bo'lsa, bega pochaqlardan tashab qo'yasiz. Pochaq ham yedim bular. Aha. Pochaq ham yeyishadi ekan. Qani mana shu yerda ham endi ushlayman endi. Mana yo'q turib. Ha, вообще zo'r. Mana. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi. Hurmatli obunachilar, ustiga buni masalan qachon boshlagansiz birinchi? O'sha fevrallarda olib kelinganda. Fevralda? Har bir yil bo'lgan yo'q ekanda. Necha kvadrat olgansiz? 2.5 kvadrat olganman. 2.5 kvadrat olgansiz. Ha, necha kvadrat bo'ldi jami masalan? Bunda hozir 200 kvadrat oshdi. 200 kvadratdan oshiq. Ya'ni necha oyda bu shuncha bo'layapti? Oyni hisobi yanvar bo'lsa? Yanvar 8-chi. 8-chi oyda mana hurmatli obunachilar, pasti 100 barobar ko'paygan bo'ladimi? 100 barobar ko'payibdi hurmatli obunachilar. He. Mana chuvalchang. Ha, zichligi hurmatli obunachilar. Bitta zich. Bitta zich. Keyin buni masalan hozir kimdir olmoqchi bo'lsa, qanchadan buni kvadrat nimasi? 1 milliondan beraveramiz. 1 milliondan nimasi? Kvadrat beraveramiz. Kiloga 40 ming, 35 mingdan beraveramiz. Qanaqa kilo? Endi bu go'ngi bilan allash bo'ladimi yo chuvalchangni o'zini terib berasizmi? Chuvalchangni terib beriladi, 80% chuvalchang bo'ladi. 80% chuvalchang bo'ladi. O'shani kilosini 40 mingdan dedingizmi, 35 mingdan? 40 mingdan qilib beraveramiz. 40 mingdan tayyorlashib beru, ey, olib berish uradan hurmatli obunachilar. Ha, ha. Zichligi. Zichligi hurmatli obunachilar. Ha, zichlikda beriladi. Bu pochaq ham yaxshi edi shekilla. Ha, chirib ketadi-da mana zichligi. Bo'ldi, bo'ldi, zakonni. Kvadratini qancha dedingiz? Kvadrati 1 milliondan. Kvadrati 1 milliondan. Ya'ni ikkita banan yashdi, shundaymi? Banan yashdi, ikkita nima qilib beradi, chiroylab. Dastavkalari bor. Qayergacha? O'sha butun O'zbekiston bo'yicha necha kvadrat bo'lsa dastavka qilib berasiz? 5 kvadrat, 10 kvadratmi? 10 kvadratda, 5 kvadratga borib beraveramiz dastavka. Masalan, bundayda 10 kvadrat bo'lsa O'zbekiston bo'yicha, 5 kvadrat bo'lsa vodiy bo'yicha. Uni o'zining nimasi bor-da, masalan, sizni qoplamay qolishi mumkin. O'shani nazarda tutyapman. 5 kvadratgacha vodiy bo'yicha ekan hurmatli obunachilar, 10 kvadrat bo'lsa 10 O'zbekiston bo'yicha borib yeyib berib, nima konsultatsiyalarni berib, masalan, qachon go'ng solish kerak, qachon to'ntarish kerak, hammasi o'rgatiladi. Agar mabodo eslardan chiqib qolsa, Telegram kanal ochasa, bora Telegram kanalimiz. O'shunga qo'shib qo'yasiz shogirdlar deb turib, o'rgatib, masalan, qanaqadir savollar bo'lsa, Telegram orqali ham javob berib ketaverasiz, shundaymi? Xuddi shunday. Xuddi shunday, mana hurmatli obunachilar. Masalan, zichligi, aha.
Kuryat vəbşi zor. Qoyam, zor. İndi məsələn kvadratını qancadan alırsınız? 1 milyondan gəlmisiniz? Kvadratını ha. 100 dollar da olğan məşən. Ha 1 milyondan satıram. Ha, 1 milyondan desək, 2 milyon getdikən o şəpəyətdə. İndi biznesçi yortu verəmiz de indi. Hazır məsələn 7 ay deyibsiz ha? 7 ay, 8 ay am deyik. 8 ayda 200 milyon bo'lyapti, agar sotadigan bo'lsangiz. Sotadigan bo'lsa, shuna bo'ladi. 200 million bo'ladi. Biyagomizdan tashqari. 5 tonna biyagomizdan tashqari. Ha, biyagomizdan tashqari. Ha, biyagomiz ko'p. Mana mana ular hammasi yeb bo'lgan. Biyagomiz qayer bo'lgan? Ular hammasi yeyilgan bo'lsa, mana shundan o'z 5 tonna oshiq biyagomiz chiqadi. Ha, yana 5 tonna chiqadi, xudo xolasa. 40 tonnacha biyagomiz bor. Hammasi mana ulardan yeb bo'lgan. Ha. Vetiga sov-sov yuribdi, salot. Ha, tagi polni nimadim? Biyagomiz yeb bo'lgan. Ehe. Значит, 8 oyda 200 million bo'lyapti, shundaymi? Biyagomizdan tashqari. Biyagomizdan tashqari. Mana hurmatli obunachilar, shu boshida qancha bir 2 million yoki pullar ko'p bo'lsa 4 million pul tikib qo'ysa, shu 8-9 oyda xudo xolasa 10 barobar, 100 barobar. Biyagomiz qilib ish qilaman deganlarga 1-2 kvadrat emas, 3-4 kvadrat olsa, foyda bo'ladi. Foyda bo'ladi. Tezroq rivojlanadi. Tezroq rivojlanadi, tezroq biyagomiz qiladi. Masalan, 2 kvadrat olsa, bir pirsib go'ngda qanchada yeb bo'ladi? Biyagomiz qilib bo'ladi. 2 kvadrat olsa, xullas 2 oyda bo'ladi, 1 oy 2 oyda. 2 oyda yig'i bo'ladi. 2 oyda ko'payadi, chunki 2 oy 3 oy ketadi-da, biyagomiz ko'paytirib olish uchun. Ha, bunday bo'lyapti-ku, 2 kvadrat olsa, 3 oyda toza biyagomiz chiqadi. Bitta persepti masalan, qancha 300 ming olyapsan bir persept bo'ldi? 300 ming olsa, nechta tonna biyagomiz chiqadi? 1 tonnacha chiqadi-da. 1 tonna chiqadi. Значит, 300 ming puli 3 oyda qancha bo'lyapti? 1.5 million bo'lyapti-mi agar? Tushunarli. 3 oyda 300 ming pul 1.5 millionga aylanyapti, hurmatli obunachilar. Bu qishda ham ishlayveradimi keyin? Qishda ishlayveradi, qishda panish ishlayveradi. Ha, panish sizda bor, ishlayveradi. Panish yo'qlarchi. Panish yo'qlarda ham ishlayveradi, sekin ishlaydi. Qishda sekinroq ishlaydi. Sekinroq ishlaydi, sovuq bo'ladi. Ha, masalan, go'ngda, ha, go'ngda masalan 5 sm muzlaydigan bo'lsa, tagida ishlayveradi. Tagida ishlayveradi, tagi chunki issiq bo'ladi. Ha. Mana hurmatli obunachilar, qo'ldan kelgancha yordam berdik. Xolasalang biyagomiz, xolasalang Kaliforniya qizil chuvalchangi bor ekan, sotiladi ekan. Ko'proq olinsa dastavkasi bor, haha. Aloqaga chiqaverasizlar. Manzilni eslatib o'tamiz, Farg'ona viloyati, Bog'dod tumani, Cho'l Mirzahamdan qishlog'idan bo'lyapti. Zichligi zo'r ekan lekin. O'tta zich, ash holatda qilingan. Aloqaga chiqaverasizlar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Qo'ldan kelgancha yordam berdik. Xato va kamchiliklar bo'lsa albatta uzr so'raymiz. Sizlardan yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosib qo'yishlaringizni iltimos qilamiz. Qo'shimcha qilasizmi? Chuvalchang olishini o'yti ko'rsatdim. Ha, uni ham ko'rsatib qo'yaylik-a bo'lmasa. Chuvalchangni qanaqa qilib biyagomizdan olish, ya'ni tayyor bo'lgan biyagomizdan, ha? Mana, oho, mana xabar ham shunday pomdimi? Hammasi chuvalchang. Hammasi chuvalchang. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi. Mana hurmatli obunachilar, hozir bular ular yeb oladi, yangi go'ng tashlaydi. Mana ularga ham? Hammasi. Ha, bularga endi go'ng tashlaysiz. Mana yerda tayyor biyagomiz tagida chuvalchangi bilan birga. Chuvalchangni oldim. Bunga svejiy go'ng tashlasa, shunga chiqadimi? Chiqadi. Ha, oho, chiqib bo'pti uje. Ha, shuna qilib sartirovka qilinar ekanda. Elashchi buni, elash. Oddiy bitta elagim turdi o'shanda. Ha, nechilik setkasi? 05 lik setka. 05 lik. Ingichkaroq bo'lsa-chi? 0 kg bo'ladi. Bo'ladi. Ishligi. Ehe, qoyil zo'r. Aloqaga chiqaverasizlar, mana hurmatli obunachilar, qo'ldan kelgancha yordam berdik. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.